بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد. Ey Peygamber, ayting: Allah ulug'iyatda, ibodatga loyiqlikda, rububiyatda, olamni boshqarishda, ism va sifatlarida tanhodir. Bularda hech kim unga sherik emasdir. Allohus samad. Allah ulug'lik, buyuklik, oliylik sifatlarida eng komil zot. Bandalar barcha hojat va istaklarini so'rab yolg'iz unga yuzlanadilar. Lam yalid va lam yulad. Uning bolasi ham, ota-onasi ham, jufti ham yo'q. Va lam yakul lahu kufuwan ahad. Bandalaridan biron kimsa unga ismlarida, sifatlarida va ishlarida o'xshamaydi. Uning tengi yo'qdir. U eng oliy va muqaddas zotdir.